Assalom. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Shashliklaringiz bormi? Bor. Obbo, muncha kichkina bu, kattarog'i yo'qmi? Bor kattasidan ham. Bunaqa kattasini ko'rmagan edim. Bu 1 metrlik shashligimiz hozir aksiya ketyapti. Agar siz shuni 10 daqiqada yeb bersangiz, siz uchun 1 million mukofot beramiz. Shashlikning ham pulini olmaymiz siz uchun. Yo'q, rostdanmi? Mayli, yeb beraman, faqat men bu dumbalarni olib tashlasangiz yeb beraman. Xush kelibsiz. Minutga yeyolmadim bu 1 metrlik shashlikni, lekin baribir hamma narsani kattasi yaxshi-yu, lekin bir kishiga zo'rlik qilayotganda ikki kishi aniq to'yadi.